Assalomu alaykum, do'stlar. Mana hozir Mingbuloqqa stol stullarimiz tayyor bo'ldi. Yana bitta video qilib olaylik dedik. Baynal Minal degan qishloqqa ekan. O'sha Jamashoy tomonda, Namanganda. O'sha joyga, xudo xolasa, bitta opamizga mana 8 talik lola gulli aytgandilar. Bitta akamizga 8 talik kreslo, и bitta otaxon aytuvdilar 6 talik kreslo. Shularni hozir yig'ib tugatdik. Hozir bir video qilib qo'yaylik dedik. O'sha Mingbuloq tomonlarga ham ko'p olib boramiz. Namanganga, Jamashoyga. Mana, xudo xolasa, hozir yana 3 komplektni lavoga solib olib borib beramiz. O'sha aytganimizdek, har safargidek мочалка lari yangi. Materiallari yaxshi, 0.8,5 truba, laminatlar кромка qilingan, hamma joyi yaxshi, gullik. Buni har xil ranglari ham bor. Ulardan ham qilib beraveramiz. Kimga agar boshqa ranglari yoqsa, boshqa rang ham. Hozir asosiy ko'proq shu qoraga talab bo'lyapti. Hozir qonli qora ketyapti. Mana opamizniki. Opamizniki o'sha haligi yaxshi materialdan bularniki ham. Buni ozroq 20 ming so'm qimmat yuradi komplektida. Mana bu dermantinga yaxshi, qalinroq. Va o'ziga yarasha bir liginisi bor, guli bor. Hozir sal shamol bo'lganiga sal chayin bo'lib qoldi bular. Mana ko'rib bemalol, agar kimga o'sha Rossiyadan ko'p telefon qilgan akalarimiz ham, rahmat, ishlayapmiz. Ularni ham musofirlikda sog' bo'lsin. Ko'p rahmat aytib yuboryaptilar. Uylariga olib borib berganlarimiz ko'p bo'ldi. Har haftasiga 6-7 ta shu Rossiyadan telefon qilib, uyimizga olib borib bering deganlarga olib borib berdik hammalariga. Mana hozir jo'natib yuboramiz mashinaga yuklab. Kimga qiziq bo'lsa, layk bosib, подписаться qilib qo'yinglar. Mana, xudo xolasa, hozir 500 taga yaqinlashib qoldi. Endi xudo xolasa 1000 ta qilib olsak, keyin sekin yana ko'payib boraveradi. Sog' bo'linglar. Kimga заказ kerak bo'lsa, Namangan viloyat, Pop tumani, G'urumsaroy qishlog'idamiz. Agar ko'rib olaman desalar ham yoki olib borib bersak ham bemalol, bexijolat, hamma narsa joyida. Telefon nomerlarimiz 94 680 38 77. Telegram bor. Telegramga yozsalaring, rasmlarini tashlaymiz. Qanaqa ko'ngllaring xohlasa, Rossiyadan turib sovg'a qilsalaring ham uylaringga olib borib beraveramiz. Shu akalarimiz ko'p bo'lyapti, o'sha Rossiyadan telefon qilib, uyga sovg'a qilib. Bo'linglar, salomat bo'linglar. Подписаться qilib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.